más saber lo que no sabía que había mal. İlimiş, yani doktorluk işini hakkında yapmam. Şu doktorluk işimde Google Classroom platformasını üstüde işlep olma. Şunun için sizle bilmem az günüm, şu bilimlerimle, yaratken işlerimle buluşmak için. Google Classroom ne mi? Google Classroom bu elektron platforma. Bu elektron platforma bize kurslarını yaratış, yoki kurslarga a'zo bo'lish imkonini beradi. Buni afzalliklarini aytadigan bo'lsak, birinchi afzalliklardan biri bu mutlaqo bepul platforma. Ya'ni har qanday odam bu platformada kurs yaratish yoki biron bir kurslarga a'zo bo'lish imkonini beradi. Yana bir afzalligi bu nafaqat biz kompyuterda, telefon, balki uni telefonda ham ishlatish imkoniga egamiz. Ya'ni Play Marketda mobil ilovasi mavjud bo'lib, bu mobil ilova orqali biz uni yuklab olish imkoniga ega bo'lamiz. Google Classroom platformasida biz barcha fanlardan kurslarni, ya'ni uni sinflar deymiz, sinflarni tashkil etish imkoniga ega bo'lamiz. Biz endi ingliz tili, ko'proq ingliz tili o'qituvchilari yig'ilganligi uchun biz bunda grammatika, leksika, o'qish, tinglab tushunish va shakl qaratilgan mashqlarni ham tayyorlash imkonini beradi bizga. Vazifalarni topshirish vaqtini belgilash imkoni ham mavjud unda. Yana bir afzalliklardan biri bu imkonni beradi. Keyingi yana afzalligidan biri biz baholab, ya'ni o'zi baholab beradi. Baholaganda biz ularni o'zlashtirish o'quvchilarini ham kuzatishimiz mumkin. Yana bitta asosiy afzalliklardan biri bu yaratilgan sinflarni biz boshqa o'qituvchilarga ulash imkonini, ya'ni nusxa olish orqali ulash imkoni ham bor. Endi qanday qilib sinf yaratish mumkinini ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi navbatda bizda Google account bo'lishi kerak, ya'ni Gmailda bizni elektron pochtamiz bo'lishi kerak. Keyingi elektron pochta bo'lmasa, elektron pochta ochamiz. Keyingi bosqichda biz Google Classroom saytiga kirib, Google Classroom saytiga a'zo bo'lamiz. Bu a'zo bo'lganimizdan keyin o'ng taraf burchakda plus belgisi chiqadi. Bu plus belgisini biz bosganimizda kurs yaratish yoki biron bir kursga a'zo bo'lish variantlari chiqadi. Ya'ni bu orqali biz kurs yaratishimiz mumkin yoki biron bir kursga a'zo bo'lishimiz mumkin. Keyingi bosqichda biz sinfni yoki kursimizni nomlashimiz kerak. Keyingi bosqichda o'quvchilarni bu kursimizga kiritishimiz kerak, ro'yxatga olishimiz kerak va bundan keyin vazifalarni shakllantirishni boshlasak bo'ladi. Mana shu hammasini hozir mavzudagi bosqichma-bosqich prezentatsiyada ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana Google account ochdim. Bo'ldi. Gmail.com'da etkendi Google account açtım. Hazır başlayalım. Bana burçakta nuqtachalarni bosganimizdan keyin Gmail account o'zida turibmiz-a. Burchakda nuqtachalarni bosganimizdan keyin Google ilovalari chiqadi. Bu Google ilovalarida biz mana klassni tanlaymiz. Ya'ni bu ko'rayotgan edi yashil doska, o'qituvchi o'tirgan deb chizilgan. Google Classroom tanlaganimizdan keyin bizda bunday oyna ochiladi. Bu oynada mana bizani accountimiz, ismimiz yozilgan. Va bu yerda davom ettirishni tanlaymiz. Davom ettirish tanlaganimdek, hali aytganimdek, mana o'ng burchakda plus belgisi chiqadi. Bu plus belgisini bosganimizda присоединиться, ya'ni kursga a'zo bo'lish, bu kursga a'zo bo'lish uchun biz biron bir kursni kodini bilishimiz kerak. Ya'ni bizdan kod so'raydi. Yoki hozir qiladigan ishimiz biz kurs yaratishni o'rganmoqchimiz, создать kursni tanlaymiz. Создать kursni, ya'ni kurs yaratishni tanlaganimizda bizga mana kursni kursimiz haqida ma'lumot kiritishimiz kerak. Ya'ni nazvaniya kursa obязательно degani bu kursimizni nomlashimiz shart, ya'ni kursga nom berishimiz kerak. Razdel, predmet, auditoriyalar bular shart emas. Xohlasangiz to'ldirasizlar, xohlasangiz qoldirishingiz ham mumkin. Biz kursimizga Kids English deb nom berib, buni keyin mana bu aktivniy bo'ladi, faollashadi, shuni bosib biz
создать, ya'ni kursni yaratishni qandaymiz. Shunda bizda mana bu kursimiz, ya'ni biz kursimiz paydo bo'ldi. Yoki sinfimiz deyishimiz mumkin. Bu kursimizda biz mana kurs kodi hali aytganimdek, kursni kodi mana mana bu berilgan, mana tugmachani bossak katta qilib ko'rsatadi. Bu yerda mana ko'rayotgandek lenta, zadaniya, vazifalar, pользователи, o'quvchilar va baholash, оценкалар razdellar berilgan. Lenta, ya'ni bu birinchi bo'limda biz hamma qilingan ishlarni xronologik tartibda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda e'lonlar joylashtirish mumkin yoki kommentariyalar o'quvchi tarafidan kommentariyalar ham bu yerda joylashgan bo'lishi mumkin. Biz endi keyingi bosqichimiz bu aytganimizdek o'quvchilarni kursimizga kiritish. Ya'ni biz bu yerdan pользователini tanlaymiz va o'quvchilarni kiritamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek o'qituvchi, ya'ni kurs yaratgan o'qituvchining nomi turibdi. Bu yerda o'qituvchini ham qo'shish imkoni bor va o'quvchilar. Bu yerda o'quvchilarni qo'shish imkonimiz bor. O'quvchilarni ikki yo'l bilan qo'shishimiz mumkin. Ya'ni birinchi yo'l bu o'quvchilarni bu yerga emailni, Gmail akkauntini kiritamiz yoki ikkinchi yo'l mana kursni kodi berilgan, hali aytganimizdek plusni bosganda присоединиться kursga qo'shilishni tanlab, bu kodni kiritgandan keyin o'quvchilar o'zi avtomatik tarzda shu kursga registratsiya ro'yxatdan o'tib shu kursga a'zo bo'lishadi. Ya'ni biz hozir birinchi variantni namoyish qilamiz. Ya'ni o'quvchilarni qo'shish, mana aytganimizdek, email adres elektron pochta deyilgan o'quvchining elektron pochtasi, lekin Gmailda bo'lishi shart. Bu yerga elektron pochtasini teramiz. Mana elektron pochtani mana terdik. Shunda u o'zi qidiradi shu elektron pochtani. Elektron pochtani tergandan keyin biz buni tanlaymiz va пригласить, ya'ni taklif qilishni bosamiz. Taklif qilishni bosganimizda bu yerda mana taklif qilinganligi haqida bizga xabar keladi. Ya'ni bu o'quvchini, tinglovchini pochtasiga приглашение отправлено turibdi, ya'ni taklif yuborilgan. U o'quvchi pochtasini ochib, пригласить deb turadi ularga. Taklifni qabul qilsa, bu o'quvchi bo'tdi, mana ma'lumga o'xshab faol bo'lib, to'q qora bo'lib yoki boshqacha rang bo'lib faol bo'lib yonadi. Endi o'quvchilarni qo'shdik, kursni hosil qildik. Keyingisi endi vazifalarni yaratish bo'ladi. Vazifalarni yaratishda mana biz tepada aytgandek, zadaniya, vazifalarga kiramiz. Bu yerda mana siz davayte zadaniya vaprosi, ya'ni vaprosi savollar yoki vazifalarni qilishimiz mumkin, ularni mavzularga bo'lishimiz mumkin va har xil modullarga bo'lib chiqishimiz mumkin. Materiallarni uporyadovchida, ya'ni bittasini tepaga, pastga, ularning tartibini ham o'zgartirishimiz mumkin. Bu yerda biz hozir создать задание tanlaymiz. Создать задание tanlaganimizda zadaniyani vazifa, bunaqa oddiy vazifa berishimiz mumkin, test orqali vazifa berishimiz mumkin. Savol berishimiz mumkin. Ular guruh birgalikda shu savolni muhokama qilishliklari uchun yoki biron bir materialni berishimiz mumkin. Oddiy o'qishga yoki yana bergan vazifamizni qaytadan ishlatish, ya'ni использовать повторным funksiyalar mavjud. Tema degan biz mavzular vazifalarini mavzuga qarab ham bo'lib chiqishimiz mumkin. Har bitta mavzuga 5-6 ta vazifa qilib. Hozir biz birinchisida vazifani tanlaymiz. Birinchisini va buni qanaqa yasashni, qanaqa yaratishni ko'rib chiqamiz. Vazifalarni tanladik. Yana bu oyna ochiladi. Bu yerda nazvaniya, ya'ni vazifani nomi, instruksiya, nima qilish kerakligi chiqadi. Bu yerda добавить, ya'ni nima material qo'shishimiz mumkin, создать, nimani yaratishimiz mumkin, yoki prezentatsiya, buni hozir yana ko'rib chiqamiz. Bu yerda chapda o'n tarafiga o'tadigan bo'lsa, kim uchun, ya'ni hozir aytganimizdek, bizning kursimizning nomi Kids English bo'lgani uchun shu kurs uchun. Все учащиеся, hamma o'quvchilar uchun beribamiz bu vazifalarni yoki mana buni bosganimizdan keyin o'quvchilarni registratsiya qilgandan keyin alohida o'quvchiga ham berish imkonini ega, ya'ni individual va differential vazifalarni berish mumkin. Har bir o'quvchini o'zining leveliga qarab mos qilib vazifalar ham tarqatish imkoniga ega. Keyin balli,
ballarda bo'ldi. Yo baholaymiz, yo bahosiz ham berishimiz mumkin. Bu bahoni o'zimiz belgilaymiz. Misol uchun, mashq vazifani bajarishga 100 balldan necha ball oladi yoki qaysi vazifani bajarsa necha ball olishini shu yerga belgilab o'tamiz. Endi срок сдачи, ya'ni vaqtini belgilaymiz. Buni bosganimizda vaqt kalendar chiqadi. Unda qaysi kuni, qaysi oyda topshirish kerakligini tanlab biz uni to'g'rilaymiz. Mavzu, har biz mavzuga bo'linmadik. Agar mavzuga bo'ladigan bo'lsangiz, qaysi mavzuga tegishligi shu yerda ko'rinadi. Keyin kriteriya atsenik. Kriteriya atsenik, ya'ni mezonlarni ham ishlab chiqib qo'llashingiz mumkin. Endi biz vazifaga keladigan bo'lsak, nazvaniya, ya'ni vazifani ga nom beramiz. Mana healthy food deb belgiladim. Instruksiyaga, ya'ni nima qilish kerak, videoni ko'rib va savollarga javob bering degan vazifa berdim. Bu yerda savollarni ham bu yerga berib o'tishim mumkin. Endi video qo'ymoqchiman. Videoni ko'rib, men YouTube'dan video olmoqchiman. Buning uchun nima qilaman? Men aytganimdek, dabavitni tanlayman. Dabavitni qaranglar, Google Disk, ya'ni Google Diskda biron bir yaratgan dokumentmi, biron bir yaratgan vazifangizni qo'shish imkoniga ega. Ссылка debdi, biron bir internet saytiga ссылка berishimiz mumkin. Bu to'g'ri asosan tekstovoy material bo'lishi kerak. Yoki fayl o'z yaratgan kompyuteringizdami yaratgan biron bir o'z yaratgan faylga faylni biriktirishingiz imkoniga ega. Yoki YouTube, mana YouTube material, YouTube'ga talashingiz mumkin. Biz hozirda YouTube'dan video qo'yamiz. YouTube'ni tanlaymiz. Keyingi mavzu, keyingi oynada mana vstavka video, ya'ni YouTube chiqdi. Bu yerga YouTube'dan tanlagan videomizni adresini bu yerga kopiya qilib shu yerga joylashtiramiz. Joylashtirganimizdan keyin buni qidiradim. Ya'ni mana joylashtirdik. Videomizni biz yozgan adresdagi videomizni topdim. Biz buni tanlaymiz. Tanlaganimizdan keyin mana dabavit qilib chiqdi. Ya'ni biz video qo'shdik. Mana endi vazifamizga. Vazifamizga keladigan bo'lsak, hozir bu yerda video qo'shganimizdan keyin создать задание bosamiz. Создать заданиені bosganimizdan keyin vazifamiz mana birinchi vazifamiz paydo bo'ldi. Vazifalar bo'limida. Ya'ni bu vazifamiz ichida qaraydigan bo'lsak, mana срок сдачи qo'ymadik. Mana vazifamiz turibdi. Vazifamizning nomi, nima qilish kerakligi, mana bergan videomiz ham shu yerda joylashtirilgan. Farmiz yo'q. Mana nechta o'quvchi bo'lsa, shuncha o'quvchi bo'ldi. O'z aks etadi. Kim vazifani topshirgan bo'lsa, bu ham u yerda zdanovda turadi. Endi biz создать, ya'ni o'zimiz ham dokument yaratishimiz mumkin. Bu dabavitni tayyor material beradigan bo'lsak, создать qilganimizda tayyor o'zimiz dokument yaratib, bu yerga ham qo'shish imkonimiz bor. Men endi o'zim yaratgan maktab darsligidan 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi va 11-chi sinflar darsligidan foydalangan holda Google Classroom platformasida vazifalarni yaratib chiqqan. Shu varaq vazifalar misolida sizlarga yanada ko'rsatib o'tsam, mana vazifalar, mana tema, mavzular 1-dan 13-chigacha mavzu bor. Har bitta mavzuning ichida vazifalar berib chiqqan. Vazifalar bor, ikkinchi mavzuda keyingi vazifalar bor. Endi buni ko'ramiz, misol uchun birinchi vazifani misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, job sets bo'lsa, mana vazifamiz mana video ko'ring va keyin quyidagi savollarga javob bering. Mana invitation form degan, ya'ni bolalar yozma ravishda javob beradi. Mana savollar berilgan. Mana hali ko'rsatganimizdek videoni qo'shganman. Mana o'quvchilarim soni 25 ta. 25 tasidan 24 tasiga berilgan. Lekin 24 tasi 25 tasiga berilgan. 24 tasi hali bajarmagan.
bittas bajargan, uni bajarib tekshirib bo'lgandan keyin bu graf bu bo'limga o'tib, mana pastdan natsang, bunga baho qo'ygan topshirganlar hali yo'q. Ya'ni bu ko'rib turasizlar, kim nima bajardi, qaysi vazifani bajardingiz deb ko'rsatib ko'rib turish imkonini beradi. Endi keyingi vazifani, ikkinchi vazifani qaraydigan bo'lsak, bu yerda ham mana vazifa berganman, vazifaning nomi, nima qilish kerakligi. Bu yerda qaraydigan bo'lsak, ya'ni 25 ta odam, 22 tasi bajarmagan, 2 tasi topshirgan, lekin hali tekshirilmagan, hali tekshirmaganman. Bittasiga baho qo'yilgan. Endi sizdan uni tekshirib qanaqa tekshiramiz? Tekshirish uchun buni biz tanlab, mana vazifasi turibdi. Mana bu yerda vazifasini tanlaymiz. Mana ikkita topshirgan, lekin hali tekshirmaganmiz. Mana ostonibdi. Turibdi vazifasi, buni ham vazifasini ko'rmoqchimiz. U Word dokumentni yaratib, bizga qaytadan yubordi. Buni mana qaraydigan bo'lsak, mana vazifa bajargan. Vazifa bajargan. Bu vazifani biz otsenka qismida ko'rsatgan bo'lsak, 100 balldan baholashimiz mumkin. Nechi ballga to'g'ri keldi, ya'ni tekshirib chiqib, komentariyga yozishimiz mumkin. Yana bir funksiyasidan biri biz buni ajratib tekshirib chiqib, buni yoniga ham kommentariya ham chiqadi. Mana mana bu qat bo'lsak, ya'ni kommentirovat. Har birta qilgan xatoni yonida ko'rsatib, tushuntirib ketish imkoniga egamiz. Ya'ni biz bularni tekshirib, bunga nima xato qilgan, qayerda to'g'ri, bunga feedback berganimizdan keyin, bu yerga ball qo'yganimizdan keyin vernutsni tanlaymiz. Vernutsni tanlaganimizdan keyin bu vazifamiz bajarilgan sizdan emas, ya'ni bajarilgan baho qo'yilgan vazifalar qatoriga o'tib, o'quvchi ham bu vazifani o'zi olib, hamma bergan feedbacklarimizdan ko'rish imkoniga ega bo'ladi. Endi baholashni ko'radigan bo'lsak, mana atsanki degan joyga kirsak, atsankida ya'ni kim nima vazifa bajardi va o'zlashtirish darajasi qandaylar ham bu platforma orqali ko'rishimiz mumkin. Mana bu vazifani bu o'quvchimiz mana vazifani bajarib, birinchi vazifani job satisfactory bajarib 60% olgan, 60 ball olgan. Bu vazifani bajarib 90 ball olgan. O'zlashtirish ko'rsatkichi 75% ni tashkil qiladi ko'rsatilgan. Bu yerda esa 50%, ya'ni vazifalarni hammasini emas, bittasini bajarganligi sababli. Ya'ni bizga bu orqali o'zlashtirish ko'rsatkichini ham ko'rish imkonini beradi. Yana средняя оценка по классу, ya'ni sinfning o'rtacha o'zlashtirish ko'rsatkichi 62.5% ni tashkil qilganligini ko'rsatyapti. Ya'ni bu orqali bu funksiyasi orqali biz bolalarni avtomatik ravishda baholab va ularni o'zlashtirish ko'rsatkichini ko'rish imkoniga ega bo'lamiz. Endi yana bitta sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa, bu qanday qilib kursni boshqa o'qituvchiga o'tkazishimiz mumkin. Ya'ni hozir ko'rsatgandek, men kurs yaratdim. Bu kursni men boshqa o'qituvchiga, ya'ni sizlarga ulashishmoq bermoqchiman. Buning uchun nima qilish kerak? Yoki sizlar boron bir kurs yaratdinglar, bu kursni boshqa o'qituvchi bilan bo'lishmoqchisizlar, bermoqchisizlar kursingizni yoki boshqa o'qituvchining kursini olmoqchisizlar. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun o'qituvchini email manzilini kiritamiz, kiritilishi kerak. Keyingisida email manziliga, pochtasiga xabar keladi. O'qituvchi shu sinf yoki kursga kirib, uni nusxa kopirovat qiladi. Sinf yoki kursni shunda qoralama varianti paydo bo'ladi. Vazifalarga kirib, lekin vazifalar hammasi qoralama varianti bo'ladi. Ularni har birta vazifaga kirib, ularni qaytadan nashr qilish kerak. Keyingisi yana xuddi boshqatdan o'quvchilarni qo'shamiz va vazifalarni berib chiqaramiz. Shu yo'l bilan biz yaratgan sinfni boshqa o'qituvchiga yoki boshqa o'qituvchini olishingiz mumkin. Misol uchun, hali ko'rsatganimdek, приглашить преподавателя degan mana o'qituvchini men taklif qilyapman. Buni tanlab, bu yerda ham o'qituvchini pochtasini kiritishim kerak. Ya'ni qaysi o'qituvchini taklif qilayotgan bo'lsam, o'qituvchimga o'sha kursimni bermoqchi bo'lsam, bo'lishmoqchi bo'lsam, o'sha o'qituvchini adresini yozaman. Bu ham Google account, ya'ni Gmail'dagi adresi bo'lishi shart. Mana adresini kirgizdim. Poiskda topdi bu o'qituvchini. Bu email adresi
пригласите босаңа, яны қошшы. Дәлеміз. Мана чықты. Яны бұл оқытучыге тәкліп жонатылды. Енді оқытучыны, шу оқытучыны мана сайтыге кірдейік, почтасыге кірдейік, почтасы мана мұне хабар келгенні көрамыз. Яны сіз Things English on Висбулнозы садыкіні тарапыдан яратылген курске тәкліп, сізге тәкліп берілді. Присоединицияна гәр. Босы. Яны принят қынамыз. Бұл курске мана бұл үкінші оқытучы хам кірді. Бұл үкінші оқытучы енді оқучы емас, оқытучы вазифасты кірді. Лекін бұл оқытучы бұл вазиф, бұл құдышы оқучылар, башқа оқытучылар, оқучыларына ішләші. Лекін бұл оқытучы өзіге алақыды сынып құрмақшы болса, бұл машы курсының копиясына олыш керек. Бұны қандай қыламыз? Бұл құдышы курсының вазифалары білін, хамасыны қолдырген қолды, лекін оқучыларын омейді, елонларын қошмаген қолды, мәне чап тарапдегі чызықчаны босып, бұл ерді мәне курсы чығады. Яны бұл оқытучыда қайды курслар бар. Курсларыны таңлайды. Курсларыны таңлайды. Мәне қоңыз бұл оқытучыда екті курс бар екен. И мәне мәне бірінші, біз тәкіліп кірген курс. Біз тәкіліп кірген курсыны, мәне үшті нұқты түргенні таңдап, копировать, яны нұсқа қылышыны таңлайдан кеген, яны шу курсының копиясыны қоңсы қылайды. Копирование курсы. Яны курсының номыны, номы, kim tarafıda mana yoz yaratılgan qaysi predmet English. Buni tanlagandan keyin kopirovatsiya bosib, ya'ni mana shu kursni, mana biz taklif qilgan Things English kursini kopiyasi paydo bo'ldi shu o'qituvchida Google Classroom platformasida. Lekin biz aytgandek, bu hamma vazifalar chernovik, ya'ni qoralama variantida paydo bo'ldi. Бұларыны енді фаол қылыш үшін ва оқучыларға беріш үшін біз бұларыны қайтадан нашыр қылышымыз керек, екі публикация қылышымыз керек. Мана бірінші вазифан таңдеген босек. Вазифа черновик тұрыпты. Біз вазифаны изменить задание босамыз, яны вазифаны өзгәртіріш. Вазифаны өзгәртіріш дегенде, біз мысал үшін ұбын арсан қошмақшысыз, екі оқтышы мақшысыз. Бұдды хам өзгәртірішілі кіртішіңіз мүмкін. Әгер шында олегіце қолдырышыны қолдырсаңыз, қолдырышыны қолдырсаңыз, үнді саздайды заданияны таңдайсыз. Саздайды задания таңдайганызды, бұл көрдіске бұл фаол болды, ең активный болды. Бұл вазифе мұны апублик болды, үжі нашыр қылынды, ба мұны оқушыларға үші тақтым етсек болады. Мана маше асоси слеге Google Classroom платформасы болген асоси нарсыларын шына иборет едем. Вазиф айлы саволлар елі болса, мархамат. Декі мен дағысудызге чат көрінмәді. Ман саволлар оқы беремен. Бір екі өзі мәнім үші бітті савол берді. Яны саволлар елі болса етілі. Гүлнары қоған сұры оттілі. Гүлназа қоған сізді Google на русқым Rus tilida ekan, menda ingliz tilida, yana boshqa tillarda ham bormi? Masalan, o'zbek tilida. Rahmat savolingiz uchun. Lekin menda rus tilida, ingliz tilida, boshqa tillarni ko'rmaganman. Ingliz tilida ham xuddi shu funksiyalari, lekin qolgan narsalar ingliz tilida yozilgan faqat. Boshqa tillardagi o'zbek tilida hali mavjud emas, buni aniq bilaman. Boshqa tillardagini bilmadim. Menda nimagadir o'zi ruscha chiqdi, u inglizchasi chiqmadi. Компьютерге бағылық де қат намайызге настройкасыда қалақы болған болса, ұшаны түрге оғыр бер ұрады. Өзгәртірсен болады, ұны настройкасыда применить англис кетсе, англисдем шық ұрады. Қошмақшы болған ұқу үшілерімізді қам фақат Google аккаунт болышы керек мі? Албатты. Албатты Google аккаунтсыз бұл платформада ішілмейді. Hammada Google platforma bo'lib, Google account bo'lishadi. Hozir kunda kundalik komda ishlatayotganingiz uchun o'ylaymanki, hozir hamma o'quvchilarda Google account bo'lsa kerak.
bo'lmasa ochish qiyin emas. Ko'rsatmaydi. 5 minutlik narsa masalan. Boshqa nimalarga qaraganda ancha xavfsiz Gmail masalan, Mail.ru nimalarga qaraganda shuning uchun bu ham yaxshi tavsiyalardan biri. Yana bitta savol, if I'm not mistaken, we're able to assess our students' all skills except speaking. Am I right, Nozapa? Birinchi savolga javob bering. Speakingga keladigan bo'lsak, speakingda mana hozir Google'da o'quvchilarimiz bilan, bolalarimizdan ishlaymiz. O'tda ham speaking, ya'ni videoga olib zagruzka qilamiz. Bu yerda alohida tovush yozish yoki video yozish funksiyasi yo'q. Lekin, men yaratgan vazifalarda, bolalarga shunaqa vazifa berganmanki, ya'ni videoga olib, uni YouTube'ga joylashtirib, linkini bu yerga joylashtirishini joylashtiradigan deb vazifa berganman. Lekin to'g'ridan-to'g'ri bu dasturda speaking, ya'ni tovushni yozish funksiyasini topolmadim. Ya'ni boshqa dasturlarni ishlatsa bo'ladi. Masalan YouTube yoki masalan Vocaloo bor, nimaga faqat ovozni yozmoqchi bo'lsa, Vocaloo yoziladi kompyuterda va uni nimaga link chiqarib beradi, linkini tashlasa bo'ladi. Yoki Flipgrid bor, TubeWizard bor, boshqa nimalardan ishlatib linkini bu yoqqa tashlab qo'ysa bo'ladi. Yana savol, masalan, qani menga o'tib ketdi. Baholar protsenti haqida so'rashibdi, 100%likni ko'rsatdingiz, ularni o'zgartirsa bo'ladimi, deyshotdi foizini. Ha, ularni hammasini o'zgartirsa bo'ladi. Lekin 100%dan kelib chiqqan holda 100%dan o'zgartira olmaysiz. 100%lik sistemamiz bor, universitetlardagi o'shanga o'xshagan sistemadan qilasiz. Так, Zoom programmasida konferensiya qilishni, webinar qilishni o'rgata olasizmi? Bu boshqa seminarga. Boshqa seminarga kelsangiz, qilamiz. Bu Google Classroom'ga bag'ishlangan webinar edi. Эту программу можно использовать для студентов универа? Конечно, конечно, можно эту программу использовать. В зависимости, какие задания будете для них, более уже усовершенствованные, продвинутые задания. Но здесь я, которая разработала, это в основном для школьников. И поэтому я хотела с ними поделиться в основном, с учителями школ, своей программы, которую я разработала, чтобы они могли использовать эти программы в своем процессе обучения английского языка. Rahmat. Yana bitta savol. What about cheating? Debdi. Ya'ni, cheating, I mean, if students' answers are the same, how can we grade? Ya'ni, umuman, o'quvchilar cheating qilyaptimi yoki o'zi to'g'ri javob beryaptimi, ko'chiryaptimi degan savollar. Endi bu programma cheating uchun mo'ljallanmagan deb o'ylayman. Aniqlab bera olmasa kerak. Aytganimizdek, o'quvchilarning bu o'ziga bog'liq. Ya'ni o'quvchilar o'z tushunishi kerak, o'zligi uchun kerakligini, o'zligi uchun qilib, hammasini vazifalarini bajarayotganini. Bu programma uni hisobga olmasa kerak. Qo'shimcha qilmoqchi bo'lgan edim, masalan, sinfxonada ham masalan, bolalar sizga olib keldi uy vazifasini. Siz qanday tekshirasiz uni? Cheating qildimi, qilmadimi? Bu ham xuddi shu narsa, bilib qarasa to'g'ri. To'g'ri. Bu ko'rsatgan sinfingiz maktab o'quvchilari uchun ekan. Maktabda sinab ko'rganmisiz? Mana shu maqsadda maktab o'quvchilariga shu vazifalarni, hamma klasslarimni, Google Classroom'da yaratgan vazifalarni bo'lishmoqchiman. Hozirgi kunda birinchi maktablarga boshladim. Mana ko'rganingizdek o'quvchilar qilishni boshlashdi, lekin o'zim shu maktabda ishlab o'quvchilar bilan qilinglar demagani uchun ko'rganingizdek faolligi juda past. O'shanga o'quvchilar hamma maktab o'qituvchilariga bu dasturimni berib, shu dasturni birga foydalanib, birga aniqlashib,
aniqlab birga aniqlaymiz degan maqsadda shu webinarni tashkil qildik. Ya'ni o'qituvchilarga mana shu hamma yaratgan vazifa Google Classroom 6 va 11 sinflarga bo'lgan hamma vazifalarni, hamma kurslarni ulashib chiqmoqchiman va biz birgalikda shuni sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Va qaysi vazifalar yaxshi ishladi, qaysi vazifalar yaxshi ishlamaganini birga aprobatsiya qilish maqsadida shu webinarni tashkil qildik. Yana qo'shimcha qilaman, Gulnoza forma tayyorladilar, aprosnik, o'sha yerda maktab o'qituvchisi bo'lsangiz, o'shani to'ldirsangiz, keyin sizni nimaga o'sha nimani beradilar va sizga qanday qilib uni ishlashni maqladilar, lekin shu bilan birga bu har ikki qo'ldan chiqadi degandek, sizlardan kutilayotgan narsa buni aprobatsiya qilish va aprobatsiya haqida ham rasmiy ham norasmiy shaklda bir feedback berishda, ya'ni ham qildim, bunaqa bo'ldi degan nimada va iloji bo'lsa shu maktablardan xat ham olib berish, ya'ni haqiqatan buni biz ta'lim jarayoniga tatbiq qildik degan ma'noda. To'g'rimi Gulnoz? Hozir bunga yana qaytamiz. Balki mamchacha yaxshi gapirib bermadingiz. O'sha qaysi sinflarga nimalaringiz bor va bular shu qaysi kitoblarga to'g'ri keladi? Masalan, mavzulari qanaqa? Shular haqida ham bir ozgina to'xtalib o'tsangiz, hozir savollardan keyin menimcha shu ham qiziq bo'lsa kerak. Ya'ni demak, yana is it safe to use it? I mean, maybe spam contacts can break this classroom and spread not related info or ads. Yo'q, bu platformada umuman reklama yo'q. Reklamasi umuman berilmagan, hech qanaqa reklama. Ortiqcha faqat o'qituvchi nima joylashtirgan bo'lsa, faqat shunaqa ma'lumotlar yerdan o'quvchi oladi. To'g'ri, bu ancha Google kechirasiz, ro'yxatda qo'shimcha qilaman. Google ilovalari ancha xavfsiz hisoblanadi. Hozirgi kunda, masalan, Kanadada ham shu Google Classroom'dan maktab o'qituvchilari va o'quvchilar foydalanishyapti. Agar ular foydalanayotgan bo'lsa, Amerikada ham xuddi shuni foydalanishyapti deb eshitdim. Ular foydalanayotgan bo'lsa, bu ancha xavfsiz, chunki ularga davlat hamma dasturlardan foydalanishga ham ruxsat bermaydi. Xavfsizlikni birinchi marta, kiber xavfsizlikni birinchi o'rinda ta'minlash kerak. Shuning uchun Google Classroom ancha xavfsiz. Tak, plagiatni tekshirish funksiyasi bormi deb so'rashibdi yana boyaga o'xshagan. Yo'q, to'g'rimi? Bu yerda yo'q. Так, boshini ko'rmay qoldim. Birinchi Google Class'ni ochamizmi? Birinchi Google account aytganimiz, Google accountingiz bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri Google Classroom.com ga kirasiz. Google accountingiz bo'lmasa, birinchi vazifa Google account gmail.com ga kirib, Google account ochishdan boshlaysiz. VoiceThread, Gulnora, VoiceThread'da ham qilsa bo'ladi, ovoz yozib link yuborasiz. Boshqa bir tullar ko'p, aytganidek VoiceThread ham bor. Hozirda ko'pchilik, Akbar so'rayaptilar, hozirda ko'pchilik oliy ta'lim muassasalarida o'zining portali bor. Bu yerda yaratilgan kursni boshqa portalga ko'chirsa bo'ladimi? To'g'risini aytsam, bunisini bilmadim. To'g'ridan to'g'ri ko'chirib bo'lmaydi, lekin bu hamma yaratgan materiallaringiz Google Drive'da bo'ladi. O'shidan olib keyin siz uni o'zingiz boshqa portalga birma-bir o'tkazishingizga to'g'ri keladi. Masalan, Moodle'ni menimcha nazarda tutasiz. To'g'ridan to'g'ri bitta klik bilan bo'ladigan narsa emas, lekin materiallar Google Drive'da bo'ladi. What is Google doing with my data? Should I be worried about privacy? Menimcha men javob berdim. Endi mana shunaqa savollar mana kecha ham bittasi, masalan, Zoom haqida har xil nimalar chiqdi, qanchalik bu xavfsiz, xavfsiz emas ekan degan, men endi nima deydi? Nimani
albatta xavfsizlik bu har bir internet ilovalari dasturlarida xavfsizlik haqida qayg'urish kerak, lekin shu bilan birga nimani ulashayotganligingizni e'tiborga olishingiz kerak. Siz masalan bir bilmayman, bir bank nimalaringizni berayotganingiz yo'q, raqamini berayotganingiz yo'q, ana million dollarlik masalan, yoki bir davlat xavfsizligiga tegishli bir qanday ma'lumotni olishayotganingiz yo'q. Nima qanday ma'lumotni olishayotganlik haqida qayg'urishingiz kerak. Masalan, sinf fizdagi darsingiz menimcha hakerlarga qiziq bo'lmasa kerak degan umiddaman. Так, biz bilan ham share qila olasizmi adresimizni bersak biz maktabda ishlaymiz debdilar Feruza Jurayeva. Ha, albatta. Hozir Zoom'dan, hozir shundan forma tayyorladik. O'sha formada hammasida o'zingizlar haqida ma'lumot to'ldirasizlar. Ya'ni u yerda Gmail accountingizni, Google pochtangizni ham kiritsangizlar. Masalani hamma mana shu hozir mana ko'rinayotgan bo'lsa 11, 10-chi, 9-chi, 8, 7, 6-chi, 5-chi xalda robotkada ham tugamagan. Shunga hammasini o'qituvchi sifatida hali ko'rsatgandek a'zo qilaman. Sizlar buni olib, kopiya qilib yoki boshqa o'qituvchiga ham ulash imkoniyatiga ega bo'lasizlar va bemalol bundan foydalansangiz bo'ladi. Bu darsliklar, ya'ni ingliz tili darslari, Fly High, English for 11th grade, English for 10th grade, Teens English, Fly High lardan dastur maktab darsligiga mos ravishda tayyorlangan. Har bir unitiga 3 ta, 4 ta yoki 5 tadan vazifa berilgan bo'lib, ya'ni maktabga aynan shu davlat ta'lim standartlariga mos ravishda tayyorlangan bu hamma vazifalar. Feruzaxon, ha, biz formani jo'natamiz. Shu yerga danilaringizni, Gmail accountingizni bersiz, albatta sizni ham qo'shamiz. Endi yana Kamila so'rayaptilar, o'quvchilar bir-birlarini ishlarini ko'ra oladimi? Bu yerda hali aytgandek, vazifa degan joyda vopros degan joy bor edi. Ya'ni savol berish. O'shanda bitta savol berganingizda hamma o'quvchiga bu savol ko'rinib, hamma berayotgan javobni savol javoblarni o'quvchilar bir-birining javobini ko'rib ko'rishadi, ko'rishlik mumkin. Bir xillarda shuni aytmoqman, vazifani faqatgina bitta o'quvchining o'ziga berishingiz mumkin. Yoki birgalikda ishlashga, ya'ni hal etganimdek, faylni butun bitta guruhga berishingiz mumkin. Ular birgalikda o'sha vazifani ustida ishlashadi, ya'ni bir-birini nima qilayotganini, qatti nima vazifa nima kiritayotganini ko'rib turishligi mumkin. Bu sizga bog'liq. Buning ham funksiyalari belgilangan o'sha yerda. O'shani tanlab siz ko'rsatib berasiz. Bitta o'zi ishlaydimi, yakka bo'lib ishlaydimi, yo birgalikda ishlaydimi, bir-birini javobini ko'radimi, yo ko'rmaydimi? Bu funksiyalar ham mavjud. Keyingi savol intizor savol beryaptilar. Avtomatik baholash qanday qilinadi? Avtomatik baholash deganda siz vazifa ko'rsatganingizda shu vazifalarda baholash nima hali ko'rsatib o'tgandim. O'sha yerda siz har bitta vazifa uchun beriladigan bahoni o'zingiz ko'rsatib berasiz. Ya'ni shu vazifani bajarsa, ya'ni bu asosan testlarni bo'lishi mumkin. Ya'ni testda nechta javobini, har bitta javobi nechta balldan bo'lib berasiz, shu vazifaga qarab necha ball olishini u avtomatik programma o'zi baholab beradi. Lekin yozuv mana mana bitta ball deyilgan, bu ball deyilgan joyda siz baho berasiz. Lekin buni grammatikasini, vocabularisini barcha o'zingiz tekshirishingiz kerak. Bu ko'proq ana testlar bajargandi. Nechtasi to'g'ri, nechtasi noto'g'ri deganda avtomatik tarzda o'zi baholab beradi. Lekin prezentatsiya tayyorlash, speaking bo'yicha, masalan, vazifa bersak, Word document writing qilsa, buni albatta o'zingiz barcha o'zingiz tekshirib baholashingiz kerak. Bu faqat baholaydi, topshirdi, topshirmadi yoki testni to'g'ri qildi, noto'g'ri qildi deb avtomatik tarzda baholaydi. Так,
Thank you. Deb ham ko'p rahmat aytdi. Bilan ham sal o'qib bering. Tak. Bir-bir tekshirib chiqish kerak. Ha. Bu forma qayerda available bo'ladi? Hozir tashlaymiz va uni guruhga ham tashlaymiz. Google Forms. Nima formani? Gulnoza. Maktab o'qituvchilari uchun yig'iladigan forma. Hozir tashlab bera olasizmi chatga? Yoki Telegramga ham tashlaymiz. Dilorам, да, наверное, это хорошо сработает именно в данный период времени, когда сложно проследить, кто выполняет, кто нет и кому поставил оценку. Что-то хочем чехмачин, мысля, бархала газу, и что Телеграм оркали хабр клешват ухучила тором, ухучила дан, но албетте джузу бли макана касе клешват, чунки вот каша вот киткен бузе кери ухучу бечера неште группаны нима кватты. Чунки мене узмизу мам группаны ян максиз, хама нарсе тепе кет палады, нима каттелегіні, нима клеш кейін, хама битте савалли юз мартадан сөриді кейін. Ha, bu Google Classroom ko'z ko'rganingizdek ancha tartibli. Kim qaysi vazifani bajardi, qaysi vazifani bajarmadi, o'quvchi uchun ham qulayroq, ya'ni qaysi birini bajardim, qaysi birini bajarmadim ko'rib turadi. Kundalik.uz saytidan qanday farq qiladi? Kundalik.uz saytidan Kundalik.uz saytida biz vazifalar yarata olmaymiz-ku? U faqat jurnalga o'xshagan narsa, ya'ni vazifalarni berasizlar. O'quvchilar yuklaydi, o'qituvchi baho qo'yadi. Bu yerda esa biz o'zimiz vazifa yaratyapmiz, har xil ssilkalar, masalan, uchun aytgandek Word dokument qo'yib olamiz, YouTube'dan material berib olamiz. Ya'ni vazifalarni o'zimiz yaratib chiqamiz. Kundalik.com xuddi jurnalga o'xshagan narsa. Word deydi, dnevnik, ya'ni qaysi predmetni bo'lishi, nima vazifa berishi, uni yuklash. Bu Kundalik.com'dan butunlay farq qiladigan platforma. 10-11 sinflar uchun ishlatish uchun mavzulari qaysi kitobdan kiritilgan? Agar bo'lsa, akademik litseylarda ham undan ishlatsa bo'ladi menimcha. Ya nima deysiz? Dildora so'rayaptilar shu ro'yxatda. 10-11 sinflar. English for 11th grade, English for 10th grade degan kitob bor ekan, kitob chiqqan. O'quvchilar uchun bilmadim, litseyni lekin analiz qilib chiqmadim. Shu kitoblardan olingan. Agar litseyda ham shu material bir xil bo'lsa, foydalansa bo'lsa kerak. Surayyo yozyaptilar. Rahmat Nodira opa, Gulnoz opa. Amerikadagi o'rtog'imga farzandingni tarix kitobini rasmini tashla desam, tashla olmayman. Ular uyga kitoblarni olib kelishmaydi. Ularga kod va deadline beriladi. Shularni uyda bajaradi xolos degan edi. Endi tushundim. Mana shu Google Classroom'dan foydalanishlarini. Bo'lishi mumkin. Rahmat katta deb Feruza aytibdilar. Fatima, vazifalarga deadline qo'yib bo'ladimi? Albatta. Qani aytganimdek, mana срок сдачи degan javob bor. Срок сдачиga kiramiz. Bu yerda срок сдачи, masalan, uchun yozadim degan. Buni bossak, ya'ni kalendar chiqadi. Qaysi kunga topshirish kerak? Deadline'ni shu orqali belgilaymiz. Shunda o'quvchida ham ko'rinadi deadline. Va shunga mos qilib o'quvchi ham tashlashi kerak. Rahmat. Feruza yana savol beryaptilar. O'quvchilar bilan ishlab ko'rdim dedi adashmasam. O'quvchilar Google Classroom'ni ishlatishga qiynalishmadimi? Nechinchi sinflar bilan sinab ko'rdingiz? 5-chi sinflar bilan sinab ko'rdim. 5-chi sinflar tushunishga qiynalishdim. 6-chi sinflardan buyog'i ancha tushunib, o'sha vazifani qavolishdim. Lekin 5-chi sinflardan pasi 5-chi sinf ham hali kichkina ekan. Lekin hozir bolalarim mana kundalik.com'ga ancha o'rganib qolishdi. O'zlik zagruzka qilib, o'zlik vazifalarni bajarishyapti. O'rgatsa bo'lsa kerak. Ayniqsa menimcha hozirgi misli shu oxirgi 2-3 haftada menimcha hammani kompyuter savodxonligi bir 100 baravardan oshib ketdi menimcha. Hozir menimcha ayniqsa ota-onalar boshida yordam berib yuborsa menimcha keyin bolalar o'rganib ketadi, to'g'rimi?
Nilufar so'rayaptilar, ma'lumotlarni platformaga o'zimiz joylaymizmi yoki avtomatik joylanadimi? Qanaqa ma'lumotlarni? Bilmadim. Nilufar, sal nima ochib bering savolingizni. Maktabda ishlaysizmi? Agar Gulnoza yaratgan materiallarni aytayotgan bo'lsangiz, sizga kopirovat qilib beradilar. Ko'rsatdilar-ku, hammasi sizda bo'ladi. Avtomatik bo'ladi, lekin через internetmi debsiz? A internet orqali albatta hammasi onlayn ku, baribir internet bo'lmasa albatta bo'lmaydi. Lekin aytganlaridek, chernavik holatida bo'ladi. Har birini siz sazdatlar ekanmi? Rus tilida nima deylar ekan? Ingliz tilida assign deb turibdi. Sazdat zadaniya. Ya'ni ochib berishingiz kerak bo'ladi-da. Chernavik degani faqat sizga o'qituvchi sifatida ko'rinadi. O'quvchilarga ko'rinishi uchun siz har birini sazdat zadaniyasini bosib chiqishingiz kerak o'sha yerdagi tugmasini. Ziyodilla rahmat webinar uchun, Dibtila Fatima katta rahmat, Shoira thanks a lot, we appreciate it. I hope after applying this platform with our pupils, we'll let you know our results. Jamila pa, Nodira va Gulnozalarga katta rahmat, Malika thanks for the webinar, Nilufar, tushunarli, agar o'zimiz yaratmoqchi bo'lsak demoqchi edim. Unda kiritasiz. Hamma ma'lumotni avtomatik tarzda hech narsa bo'lmaydi. Kiritsangiz da aytganingizda bo'sh kurs turadi. Hech narsa yerda bo'lmaydi. Hammasini o'zingiz kiritib, sazdat qilib, qo'shib, havasifalarni yaratasiz. Dars bo'lgan. Jamila Petrovich, shuningdek taklifimga qo'shilib qatnashgan barcha ELT-larga rahmat, ya'ni ingliz tili o'qituvchilariga rahmat. Ha, albatta hammaga kelganga rahmat. Durdona, agar o'quvchilarimizni bu narsaga o'rgatib olsak, mazza qilib ishlasa bo'lar ekan. Yana shu o'rinda aytmoqchi edim, internetda ham nimalar ko'p, rus tilida ham, ingliz tilida ham Google Classdan qanday foydalanish haqida. Shularni ota-onalarga yuborsa ham bo'ladi. Ular bir-ikkita ko'rganda o'rganib olishadi. Mana meni bolalarim ham birpas meni bolalarim 8 7 yashar. Ular ham o'zi ishlatyapti. Iltimos assignment qismidagi 5 funksiyani aytib o'ting. Lobar aytyaptilar. Bilmasa ishtirmayapti. Assignment qismidagi 5 funksiyani aytib o'ting. 5-chi funksiyasi. Hozir. Keyin chatga tashladim, ko'rindimi sizlarga link? Ha, men ko'rdim. Ko'rdingizmi? Ha. Uni kopirovka qilib olishadimi, qanaqa olishadimi? Menimcha kopiya qilib olish kerak ekan, bu nima aktivni sizga chiqmadi. Kopiya qilib nimaga tashim? Undan yaxshisi menimcha Telegram. Telegram orqali o'rganish yaxshi ekan menimcha. Lekin bu chatda turibdi, lekin aktivni ssilka bo'lib qolmasdan uni olib kopiya qilib nimalarga brauzeringizga qo'yishingizga to'g'ri keladi. Yoki MentorHub Telegram gruppasiga tashlaymiz. Hamma ham Telegram gruppasida emas shekilli. Hamma gruppada bo'lmasa, gruppaga kelinglar. Peta grupp qilamiz. Lekin. Doktorlik mavzuingizni zo'r tanlabsiz deyaptilar. Surayyo, davr talabiga juda mos. Sizga omad. Lobar aytayotgandek boyagi qo'shimcha 5 ta turi, ya'ni quiz, test, o'shalarni sal ochib berasizmi? Hozir men unda Google'ni o'zini yoqay. Yaratgan sinfga kirib ko'ramiz, mana hozir qo'ysanglar. Faqat internetim sekin ishlayotgani uchun
prezentatsiya shaklida qilgandim. Mana sazdat vazifalar, bu mana o'zi yaratgan vazifalarim. Ko'rmoqdim. Sazdat, ya'ni mana zadaniya birinchisini ko'rdik. Bulaza, yo'q, biz sizni nimangizni ko'rmoqmiz, prezentatsiyangizni ko'rmoqmiz. Mana ko'rsanglar prezentatsiyada ham turibdi zadaniya, zadaniya s testim, vopros ishumi. Ash ko'rinmoqdimi zadaniya? Ha, ko'rinmoqdi, ha, prezentatsiyangiz ko'rinmoqdi. Boshqa narsa ko'rinmayaptimi? Yo'q, siz podzelitsiyani boshqatdan bosing. I podzelitsiya deganda ekranni, demonstratsiya ekranini tanlang. Nova demonstratsiya. Ovoz yaxshilandimi? Mana ko'rindimi endi 11 sinflar uchun? Ko'rindi. Ko'rindi. Mana bu yerga vazifalar, mana yaratgan vazifalar, mana vazifalarga kiradigan bo'lsak, sazdat. Zadaniyani ko'rib chiqdik sizlar bilan. Mana nazvani yozamiz, instruksiya, hali aytganimdek dabarit, Google diskdan, ssilkadan, internetdan любой saytga ssilka qilishimiz mumkin. Bor faylni prikripis dabarit qilishimiz mumkin yoki YouTube'dan hali ko'rsatganimdek. Ya'ni sazdatni o'zimiz yaratishimiz mumkin. Dokument, prezentatsiya, ya'ni PowerPoint prezentatsiyani yaratishimiz mumkin. Tablitsa berishimiz mumkin vazifa sifatida rasm ikki forma. Forma bu quiz bo'ladi. Bu birinchi vazifa. Keyingisi assignment zadaniya s testim, ya'ni test bilan. Buni bossak, avtomatik ravishda mana Google Forms chiqadi. Mana Google Forms. Bu yerda yana vazifani yozasiz, nima qilish kerakligini, ya'ni Google Forms chiqadi. Google Formsda biz testni yaratamiz. Bu quiz, quiz yo'q, questionnaire qilishimiz mumkin. Mana nomini yozasiz. Question o'tga savolingiz i mana optionsni berishingiz mumkin. 5-6 option berishingiz mumkin. Yana vazifa tanlab o'tganimizda har xil, ya'ni bitta straka qisqa javob yozish mumkin, abzats yozish mumkin, один из списка tanlashingiz mumkin, ya'ni 3-4 spis multiple choice ham berishimiz mumkin. Yoki несколько бир 5-6 тасни тандаш мумкин. Раскрывая загрузка файл кылышымыз мумкин. Шкала корнышты беришим мумкин. Яны множественные ответы. Буны мана битти вазифан танладыз. Кейин пасыды азыр көрүнмөйөптү. Плюс чыгады. Яны плюс кылсаңыз яна вазифа. Яны канча кокласа вазифалар талап кетишиз мумкин. Тестлер. Оң колуңузда ham бар плюс турупту. Мана оң колду Mana. Ya'ni dabarts vopros. Mana bitta vopros misol chiqdi. Keyingisini o'tamiz. Keyingisida ham xuddi shunaqa opsiyalari bor. Ya'ni turli xil testlarni ochiq, yopiq testda qilishimiz mumkin. Javobli multiple choice'li berishimiz mumkin. Buni yoniga video qilishimiz mumkin. Yoki описание, yoki rasm, rasmlarni ham qo'yishimiz mumkin. Bu quiz edi. Yana savol, mana bitta savol berishimiz mumkin. Mana savol. Kratki atvet, buni ham tanlashimiz mumkin. Yoki один из списка deymiz. Sal instruksiya qilib, imuni spresit qilib bosamiz, so'rish. Ya'ni so'rasak, bu yerda hamma o'quvchi shu savolga bitta savolga javob beradi. Va hamma bir-birini javobini ko'rib turish imkoniga ham ega bo'ladi. Keyingi funksiyasi material. Bu yerda faqatgina material joylashtirasiz. Vazifa i materialni joylashtirasiz. Bu yerda test bunaqa qilib berilmaydi. Keyingisi imkonini berar ekan. Vazifani hammasini alohida qilgan uchun bu funksiyasini hali ishlatib ko'rmadim. Endi yana nima bilmoqchi? Qo'shimcha material bilmoqchi bo'lsangiz, bilasizlar, Googleda hamma savollarga javob topishimiz mumkin. Yoki YouTubeda tutorialda juda ko'p, ya'ni olib
o'qigani davomida o'zimizni malakamizni oshirib, bu yo'lga ham davom ettirishingiz mumkin. Hozir men faqatgina 4 material assignmentdan foydalandim. Rahmat. Mana bu rahmat undaganingiz uchun, kattakon webinarda qatnashganingiz uchun. Payg'ambarga rahmat aytibdi, erimga javob berganlaringiz uchun katta rahmat deyapti. Foydali bo'ldi deb aytishyapti. Yana bitta savol, ishlash jarayonida savollar bo'lsa, sizga qanday murojaat qilsak bo'ladi? Prezentatsiyani boshida pochtam joylashtirdim. Ya'ni pochta nimalarni yana tashlab beradilar yoki Telegramda shu guruhga yozsanglar, shunda ham nimalarni beramiz. To'g'rimi? To'g'ri, mana pochtam bor. Xohlasangiz mana pochtadan murojaat qilishingiz mumkin. Yoki mana Mentor Hub degan guruhimiz bor. Shu guruhimizga qo'shilsangiz, u yerda ham savollaringizga Telegram guruhidan mana javob topishingiz mumkin. Rahmat. Bir hafta Malika so'rayaptilar. Bir hafta oldin o'tilgan mavzularni yozib, baho qo'ysa bo'ladimi eski sana uchun? Unda sanasiz qo'yasiz. Sanasiz qo'yasiz. Baho qo'yishmas, fan bajarishi. Sanasiz qo'yasiz. Sanasiz qo'yasiz, turaveradi. How can we take link with Janamdi grupimizga qo'shilsangiz, o'sha yerdan olasizlar. Shahlo aytayaptilar, zo'r katta rahmat, hozir platforma ochdim debdilar. Lobar aytayaptilar, zo'r. Tak, Surayyo so'rayaptilar, not informative bo'lyapti, guruhlarga tarqataman deyaptilar. Jamila aka rahmat. Barnos aytayaptilar 15 GB limiti bor. U tugagandan keyin pullik variantda sotib olish kerak ekan. Shu haqida ham aytib bering. Lekin Google Classroom tekinida hamma saytlarda ham tekin bisplatna platforma deb berilgan. Yo, endi 15 GB bo'lishi mumkin. Google Drive'da shunaqa nima bo'limchi. Google Drive'da nimasi? U lekin juda katta o'zi nima? Mana sizda nechta hozir sinfingizni yaratgansiz? Men hozir 7-ta sinf yaratdimmi? Mana 7-ta sinfga hali qancha joy bor, bemalol joydan foydalansangiz bo'ladi. Ja to'lib ketsa, menimcha boshqa Gmail account ochib unda yana yangi nima ochaverasiz. Yo'q, ja to'lib ketsa, masalan, uchun eskisini arxiv qilish imkoni ham bor. Aha, aha. Arxiv qilib qo'yasiz, ya'ni anaqasi megabaytni kichkinalatdi yoki arxivda umuman ishlatmaydigan bo'lsangiz, uni udalit qilish imkoniga, ya'ni xuddi flashkaga o'xshab udalit qilib o'rniga boshqa ham yaratish imkoni ham bor. Surayyo so'rayaptilar, Nodira opa, sizning farzandlaringiz Kanadada o'qituvchilari bilan onlaynda ham shunaqa applikatsiyalarda qatnash qanaqasini ishlatadi? Ha, Google Classroom'dan ishlatishyapti. Adashmasam Fatima aytayapti, Google Classroom'da onlayn tarzda slaydlar yaratish xizmati bor edi. O'quvchi sifatida kichik guruhda ishlagandim. Shu haqida ham ma'lumot bera olasizmi? Bor. Hali aytganimdek, vazifa yaratishda prezentatsiya yaratish imkoni bor. Prezentatsiya yaratish imkonida prezentatsiyani siz qanaqa qilib yaratishi, bu ham o'qituvchiga havola. Ya'ni bu prezentatsiyani birga yaratish mumkin yo'q, birgalikda butun sinf bilan yaratish mumkin yo'q, alohida bitta o'quvchini o'zini yaratish mumkin. Mana ko'radigan bo'lsak, zadaniyani tanladik. Zadaniyani tanladik, mana создать qilyapmiz. Создать qilganda mana prezentatsiyani tanladik. Mana avtomatik ravishda prezentatsiyani ochdi. Va saytda mana o'zi o'sha oynasini, oknosini ochyapti. Mana prezentatsiya. Prezentatsiya ochdi. Prezentatsiya ochganda nastroyka dostupi degan joy bor. Nastroyka dostupiga kirganingizda uzr, internetim sal sekin ishlayapti. Nastroyka dostupi, ya'ni kim bu prezentatsiyaga kirishi mumkin. Mana расширениyani topamiz. Расширениyada
turibdi. Doступ только тем, кто причислен ниже, преподавателям курса, яна кимлиги беришимиз мумкин. Буни изменить қиламиз, яъни ўзгартирамиз. Доступ у всех, у кого есть ссылканы берамиз. Ссылка бор, задание турибди. Буни танлаймиз. И мана қайси функциялар қилиш мумкин. Просмотр, кўриб чиқиш мумкин. Редактировать, комментировать. Редактировать танлаймиз. Яъни ҳар битта ўқувчи кириб, ўзи шунга ўзгар бирга ишлаши мумкин. Ҳар битта ўқувчи вазифан қилиш мумкин. Мана сохранить қиламиз. Сохранить қилганимиздан кейин мана бизнинги интернетим ўчиб қолди. Мана энди может любой пользователь, обладающий ссылкой. Яна, ҳар қандай ишлатувчи пользователь, кимда шу ссылка бўлса, яъни биз задание бердик, шу презентация кириб, бемалол ишлаши мумкин. Вот, мана бу ҳам редактирование турибди. Яъни маълумот киритиш, ўзгартириш, ўчириш ҳуқуқига эга. Мана тайёрлаб қўйдик. Мана энди буни вазифага киритган бўлсак, яна любой мавзу беришимиз мумкин ва бу мавзуда презентацияда худди PowerPoint ишлагандек болалар бирга ишлаб, бирга презентацияни тайёрлашлиги мумкин. Мана бу тайёр турибди. Буни бошса ссылка билан шу презентацияга болалар кириб, ўшанда бирга ишлашади. Яъни бу настройканы тўғрилаб қўйишга бор. Рахмат. Рахмат. Так, Telegramda gruppa qanday nomlanadi? Mentor Hub deb yozib yubordim. Hammaga rahmat deyishibdi. Tak, Surayyo aytibdi, Quizlet app ham bor ekan ichida, zo'r ekanda, debdilar. Integrirovat qilsa bo'ladi Quizlet'ni ham Google Classroom'ga. Quizlet'da masalan yaratsanglar yoki o'sha tanlaganinglarni o'sha linkini beradi, bu yoqqa embed degan o'zi nimasi chiqadi, bu yoqqa olib o'tsanglar bo'ladi. Juda productive webinar bo'ldi deyishyapti. Google Forumdagi Feruza yana so'rayapti, Google Forumdagi quiz natijalarini avtomatik baholaydimi? Google Forumda aytganimizdek, har bitta vazifaga siz to'g'ri qilsa, xuddi test yaratgandekdek bo'ladi Google Forumi. Misol uchun, birinchisiga siz to'g'ri javob kiritasiz, to'g'ri javob kiritsa, misol uchun 5 ball, noto'g'ri qilsa, ball yo'q. Keyingisiga ham shunaqa qilib, maksimalni, misol uchun, определённый ball berasiz. Xuddi test qilganingizdek, razbalovka qilgandek, u ham kompyuter o'sha javobingizga mos kelsa ball beradi, o'sha siz kiritgan javobga uni javobi mos kelmasa, ya'ni ball bermaydi, avtomatik tarzda siz uni nastroyka qilib qo'ysangiz, kompyuter o'zi sanab ballni chiqarib beradi. Endi faqat bitta to'g'ri noto'g'ri nimali savol bersangiz, agar masalan short answer deydi, ani qisqa abzats yozganda siz albatta uni tekshira olmaydi, uni o'zingiz tekshirishingiz kerak bo'ladi. Hamma yozma va og'zaki nimalarni o'zingiz tekshirsangiz to'g'ri keladi albatta. To'g'rimi? Tak, yana ham bitta savol bor edi, ketib qoldi. Drive to'g'ri deyaptilar. Ha. Mana bu yerda qani qatta ko'rdim ketib. Ha, mana shoira aytibdilar, qancha vaqt ketgan sizga shu ma'lumotlarni kirgizish uchun. Buni ortida katta mehnat yotibdi, katta ehson qilyapsiz. Umringizdan baraka toping debdilar. Rahmat. Ko'rsangizam, vazifani tayyorlab o'rganib uchun 3 oy o'tirdim. O'rganib hammasini 3 oy vaqtim ketdi bularni hammasini tayyorlashga. Sizlarga ham yordam bersa xursandman. Так, O'tkirjon so'rayaptilar, boshqa quiz yaratadigan dasturlarda tayyorlangan quizlarni ham bunga qo'shsa bo'ladimi? Albatta, hali yerganimizdek, zadaniyada добавить dedim-ku, shu добавить'da ссылка bor. Ya'ni shu ссылкасini, shu quiz yaratgan ссылкаңызга qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Har qanday internet saytiga ссылкасini shunga qo'shib qo'ysangiz, mana tabar ssilka o'tsangiz, o'sha ssilkadan bolalar shu yoqqa kirib, o'sha vazifani bajarib ketishadi. Camilla, it is so useful. Thank you for sharing. Bo'ldimi, menimcha boshqa savollar yo'qmi? Tugatamizmi? Rahmat. Rahmat.
Ötkənim de forma hazır hazır demək formanı təşiyimizə etkənimizdə iltimas aynısı məktəb oxuduçuları şu numanı formanı tuldur ilə Gmail account ilə bulmasa açıb onu yaz ilə ana uşəndə biz əslən registrasiya qılamız və etkən uşa hamma sınıflar üçün materiallarını sizə verədilər. Test yaratış boyunca alohida seminar qılayın dedilər. Google Classroom-dami yo umuman boshqa nimadami? Umuman test yaratish bo'yichami? Nobar yoki aynan Google Classroom-dami? Umuman. Xo'p. Uni qilamiz, xudo xolasa, test yaratish bo'yicha Google Classroom-da deyshibdi. Xo'p, uni ham o'ylab ko'ramiz, qilamiz bir shu ma'nimcha shu bilan rahmat aytganimdek o'sha men forma tashiymiz maktab o'quvchilari registratsiya qilinglar va sizlarga shu hammasini o'tkazib beramiz va aytganimizdek sizlardan buni aprobatsiya qilib va iloji bo'lsa o'sha maktabingizdan sizga oldin aytardi akt nedrenie deydi tatbiq etilganligi haqida xato bersangiz mana Gulnozaxonning ishlariga ham foyda bo'lardi. Shuncha qilgan ishlari, mehnatlarini nimasi bo'lardi. Salom Gulnoza, zadanie zagruzka qilinganda video prezentatsiya megabaytchiga yaralanganmi? Bu ham hali ko'rsatilganda 15 gigabaytga kirsa kerak. Chunki chegaralanganini hali ko'rmadim. Hamma videoni zagruzka qilgandi. Hammasi bemalol zagruzka bo'ldi. Okay. Rahmat kattakon. Men universitetda talabalarim uchun qilib ko'rmoqchiman, deyaptilar Shahlo Samanova. Bo'ladi albatta universitet talabalari uchun. Shoiraxon qo'lingizni ko'taryapsiz, bu aydan biri savol bermoqchisiz. Bizga televizor qo'yib bermoqchiman deysiz. Mayli. Bo'ldi menimcha. Rahmat katta. Qolgan savollar, feedbacklarni mana Telegram guruhimizga kelinglar, o'sha yerda qolgan gaplarni gaplashamiz. Rahmat katta. Xayr, rahmat Gulnoza, hamma prezentatsiya uchun va materiallaringiz uchun menimcha juda foydali va samarali bo'ldi. Rahmat. Rahmat sizlarga ham kelganingizga. Rahmat hammangizga.